Bismillahirrahmanirrahim. Fi da degani ala ustida ga degani. Xo'p, bu yerda biz mana bu bo'sh o'rinlarga qaysi biri fi mos keladimi yoki ala mos keladimi? Shuni qarab qo'yamiz. Ammarun Ammor odamning ismi. Fil jami'ati mana universitetda. Maryamu Maryam al-madrasati maktab ustida bo'lmaydi, to'g'rimi? Fil madrasati, ha? Madrasa da deyiladi. Ad-daftaru daftar. Al-kitabi. Nima qilamiz? Daftar ko'p holatlarda kitobning ustida bo'ladi. Demak, al-kitabi kitobning ustida deymiz. Al-qomisu ko'ylak karavatni qatida ustida bo'ladi. Al-qomisu ko'ylak al-sariri karavatning ustida. Zaynabu Zaynab al-fasli sinf ustida bo'lmaydi, sinfning ichida bo'ladi. Demak, Zaynabu fil fasli sinf ichida, sinfda deymiz. Zaynabu ham bu qilib o'qiymiz. Zaynabun qilib o'qimaymiz. At-tajiru, at-tajiru tijoratchi. As-suqi bozor ustida bo'lmaydi. Fis-suqi bozorda, bozor ichida bo'ladi. Xo'p, bu yerda mana mushukni rasmini beribdilar. Al-qittu mushuk nima? Qog'ozning ustida. Demak, alal varoqi qog'oz ustida deymiz. Al xubzu non qayerda bo'ladi? Oshxonaning ustidami, oshxonaning ichidami? Albatta ichida. Al xubzu fil matbaxi oshxonaning ichida. Bu 7, bu 8, bu 6, bu 5. Bu 4. Xo'p, al ajibatu mana javobi ham bor ekan. To'g'ri topamizmi? Yo'qmi? Shuni bilib olamiz. Men lekin javobiga qarab olmadim. Ammarun fil jami'ati, Ammor universitetda. Maryamu fil madrasati. Maryam madrasada. Ad-daftaru alal kitabi, daftar kitobning ustida. Al-qamisu alas sariri, ko'ylak karavatning ustida. Zaynabu fil fasli, Zaynab sinfda. At-tajiru fis-suqi, tijoratchi bozorda. Al-qittu alal varaqi, mushuk qog'ozning ustida, mana mushuk o'tirib olibdi. Al-xubzu fil matbaxi, mana non. Al-xubzu non degan fil matbaxi oshxonada. Bugungi darsimiz shundan iborat. Alloh taolo darslarimizni doimiy qilsin.